ko'rgazmada O'zbekiston ipotekani qayta moliyalashtirish kompaniyasi ham faol ishtirok etmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston ipotekani qayta moliyalashtirish kompaniyasi O'rta Osiyo Eko Expo 2025 ko'rgazmasida o'z ishtirokini amalga oshirmoqda. Hamkor tashkilotlar bilan bir qancha muzokaralar olib borildi. Bu o'rinda kompaniya tomonidan taklif etilayotgan yashil ta'mir ipoteka kreditini ushbu ko'rgazmada ishtirok etayotgan va qatnashayotgan hamyurtlarimizga mazmun mohiyatlarini o'z o'rnida tushuntirib o'tilyapti. Ushbu ko'rgazmada ishtirok etayotgan O'zbekiston Respublikasi viloyatlarida taqdimot uchrashuvlari o'tkazilib, ushbu kreditni mazmun mohiyati va yashil ta'mir krediti orqali xalqimiz uy-joylarini yangi ta'mir energiya samaradorlik ta'miri orqali amalga oshira olishlari to'g'risida keng ma'lumotlar taqdim etilmoqda.